Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli oila a'zolari. Akalarim sizlar bilan yangi videoda ko'rishib turibman. Xudo xolasa, bu mavzu bo'yicha sizlar bilan juda ko'p ko'rsatyapman do'stlar. Tanlov o'zingizlarga qo'yinglarda. Doim aytaman, men videolar chiqarib berish bizning vazifamiz. A videolarning ichidan tanlab, chiroylisini telefon qilib, maslahat qilib biror narsani tanlash u sizlarga o'zingizlarga kifoya do'stlar. Hech kim hech kimni majburlamaydi. Xudo xolasa bugun do'stlar Aqso Travel'ga kelganmiz. O'zingizlardan qolar gap yo'q. Aqso Travel bilan anchadan beri reklama qilaman do'stlar. Ishonchli umra ziyoratini amalga oshirmoqchi bo'lgan do'stlarimizga, akalarimizga, opalarimizga yordam qo'lini cho'zishda ayamayapti. Xudo xolasa sezon boshlandi. Bundan buyog'iga o'zbek fuqarolarimiz, hamma musulmonlar uje umra safarini amalga oshirish uchun otlanishmoqda. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Assalom, Mahmudjon, xush kelibsizlar. Rahmat aka. Kuzatib turgan barchaga assalomu alaykum. Aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Rahmat, dog'i. Hurmatli vatandoshlarimizga bugun aka imkon qadar chiroyliroq ma'lumot beramiz. Birinchi o'rinda reyslar qaysi sanaga bor umra ziyoratini amalga oshirish uchun? Xo'p, reyslarimiz iyul oyida tugadi. Oxirgi sanamiz 27-iyulida to'ldi. U ham inshaalloh avgust oyini har bir haftaligi oralig'ida reyslarimiz bor. Reyslarimiz to'g'ridan-to'g'ri bo'ladi O'zbekiston havo yo'llari orqali. Xo'p, paketlarimiz oldin bir xil paket bo'yicha ishlardik. Hozir ziyoratchilarga ikki xil yo'nalishda tavsiya qilamiz. Standart hamda komfort yo'nalishida paketlarimizni taklif qilamiz yurtdoshlarimizga. Kim qaysinda xohlasa, mablag'iga qarab, sharoitiga qarab tanlasa bo'ladi. Xudo xolasa, reyslarimiz sanalar aytib o'tganimdek, bir hafta oralig'ida reyslarimiz amalga oshiriladi. Reys haqida to'liq ma'lumot bo'lish uchun kimdir mana o'tirib oila davrasida maslahat qiladi, monosanaga boraman deb, pastda nomerlar qoldiramiz. Call centerimiz bo'ladi, 7/24 ishlaydi, bemalol telefon qiladi. Biz maslahatlashib, oilaviy bormoqchimiz, monosanaga bormi reysinglar desa, reys haqida to'liq ma'lumot beradi. Call centerdagi nima desa xodimlarimiz shunga qarab bemalol murojaat qilishlari mumkin. Shuni ta'kidlab o'tish kerak, oilaviy bormoqchilarga chegirmalarimiz bor, xudo xolasa. Albatta, arzon narxda sifatli servisni taklif qilamiz ziyoratchilarimizga. Tushunarli. Kelgan do'stlar, eng ko'p beriladigan savollardan biri butun O'zbekiston bo'yicha xizmat ko'rsatadi Aqso Travel. Albatta, xudo xolasa, O'zbekiston Respublikasini xohlagan viloyatidan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Andijon, Farg'ona, Qashqadaryo, Buxoro, Termiz, Xullas, Guliston hamma-hammasidan xizmatlarni amalga oshiramiz. Agarda ko'rib turgan obunachilarimiz orasida, o'tirgan mana kuzatayotgan obunachilar orasida Aqso Travel orqali borib umra ziyoratini amalga oshirgan dindoshlarimiz, vatandoshlarimiz bo'lsa, albatta kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Sababi siz yozgan fikringizni qarab turib, ko'rayotgan odam ishonch bildira oladi. Bildira olish foizi yana ham ko'tariladi. Yokida akamizga aytilgandek telefon qilasizlar, Telegram gruppalar bor, gruppalarga qo'shib qo'yadi. Albatta qanaqa bo'lyapti, nima bo'lyapti, ziyoratchilar qanday ziyorat qilyapti, hamma-hammasini sizlarga tushuntiradi do'stlar. Qanaqa hujjat ketadi deganlarga bitta qizil pasport, aka? Albatta. Faqat zagran pasport. Zagran pasportda xo'p, o'zini mifga chiqib ketmagan, ya'ni umra ziyoratiga bormoqchi bo'lgan yurtdoshlarimizni zagran pasporti bo'lsa, shuni MIFdan bir qator tekshirtirib olishlari ma'qul. Qarzdorlik bor yoki yo'q. Bunga nimalar kiradi? Kommunal to'lov kiradi. Misol uchun gaz, suv, svet, mashina oldi sotishda yoki to'lanmayotgan jarimalar, to'lanmayotgan kreditlar, aliment bo'lishi mumkin. Agar krediti bo'lib turib, bitta voy texnika, misol uchun yoki bankdan krediti bo'lib turib to'lanayotgani bo'lsa, muammo yo'q. To'lanmasdan MIFga chiqib ketib, qarzdorligi MIFga chiqilgan bo'lsa, shuni yechib kelishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Sababi o'zlari bilmagan holatda tekshirib qo'ysin deganim sababi o'zlari bilmagan holatda ham bu ish jarayonida kuzatildi. O'zi bilmaydi, oshnasi uni pasportiga, uni nomiga bankdan kredit olgan, to'lanmagan. Xo'p, qaysidir sanaga mo'ljallangan reysimizda uchyapti-da, kirib ketyapti, qaytib chiqyapti. Sababini so'rasa, 30 million bankdan kredit olgan, to'lanmayotgan. Shuni hisobiga tekshirtirib olganlari ma'qulroq. Imminni umra ziyoratiga bormoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz tekshirtirib olganlari ma'qulroq. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Aytib o'tilgandek, xudo xolasa, yordam qo'lini cho'zishda umuman muammosiz harakat qilinadi. Yosh chegaralarini ham aytdik, yosh chegarasi umuman yo'q do'stlar. Va Toshkent xalqaro aeroporti 12 ta viloyatdan sizlarni
50 boshi, 1000 boshlar kutib, o'sha yerda ko'nikmalarni berib, sizlarni jo'natadi va to'g'ridan-to'g'ri aka Toshkentdan Madinaga qo'nadi. To'g'ridan-to'g'ri Jidda yo'nalishda, ya'ni Toshkent Jidda, Jidda Toshkent yo'nalishida O'zbekiston havo yo'llari bilan ishlaymiz, rejamiz shunday. Sababi O'zbekiston havo yo'llari aniq aytilgan vaqtda uchadi, regularniy reys hisoblanadi. Boshqa aviakompaniyalarga qaraganda bilet narxi, imini paket narxi qimmat bo'lishi mumkin, lekin reyslarda surilishlar bo'lmaydi. Imini bitta sanaga qo'yildimi reys, shu sanada boradi, shu sanada qaytadi. Oldindan ziyoratchilarga aytib bera olamiz. Misol uchun 8-avgust bo'lsa, 8-avgustda O'zbekiston havo yo'llari bo'lsa, qaysi vaqt soatda uchadi, qaysi sana kuni qaysi soatda O'zbekistonga qaytadi. Shunisini ham to'shni aytib, telegramlari bo'lsa, biletlarini, uch reyslarini tashab berishlarimiz mumkin telegram orqali. Gap so'z yo'q. Akalar, bemalol murojaat qilasizlar. U yerga borgandan keyin, aeroportdan tushgandan keyin, u yerda ham 1000 boshi, 100 boshi, 50 boshlar sizlarni kutib oladi va har bitta guruh bitta tashkil qilinadi. Guruhda 50 ta odam bo'ladi. 50 ta odamga 50 boshi bosh bo'lib, siz bilan birga umra ziyoratini amalga oshirib, tartiblarini o'rgatib, ihromga qana qilib kiriladi do'stlar, qana qilib umra badal qilinadi, ziyoratlar qanday ko'rinishda bo'lardi, ayol kishi qanday o'zini tutish kerak, erkak kishi hamma-hammasini ko'nikmalarni tushuntiradi. Va ziyorat davomida qanday savollar bo'lsa, 50 boshga murojaat qilsa, qo'ldan kelgancha xudo xolasa yordam qo'lini cho'zadi. Uyadan ko'ngilni to'q qilar ekanlar. Mehmonxona haqida ham bitta ma'lumot bering aka. Xo'p, mehmonxonalarimiz Madina Munavvarada, Masjid Navaviygacha bo'lgan yaqin masofada joylashgan, 2-chi, 3-chi qatorda bo'ladi. Madina Munavvarada shu yo'nalishda ishlaymiz. Makka mukarramada ham mehmonxonalarimiz haramgacha yaqin bo'ladi. Ikki muqaddas shaharlarda ham xonaga joylashuv 4 kishi, 5 kishi asosida bo'ladi. Taomlanish Madina Munavvarada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makka mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari bo'ladi ziyoratchilarga taqdim qilinadigan. Sharoitlari mehmonxonalarimizda misol uchun kimdir boradi, hidi xonalarda gigiyena qoidalariga rioya qilishi, suvlar, issiq suv, sovuq suv degandek, shu darajada odamlarimiz so'roq savol beryapti. Shuni aytib o'tish kerak. Xudo xolasa mehmonxonalarimizda sharoitlar yaxshi inshaalloh. Va do'stlar, o'zlaridan qolar gap yo'q. O'tgangi nimada? Oktyabr, o'tgan yil oktyabrda o'zim borib kelganman. Videolarni ham ko'rishlar mumkin. U yerda mehmonxona sharoitlarini, xizmatchilarini hamma-hammasini sizlarga chiroyli qilib ko'rsatganman. Bemalol ko'rsatib bo'ladi va imlo shu Axsot Travel orqali borib kelganmiz. Albatta, murojaat qilinglar do'stlar. Aytib o'tilgandek, 3 kecha do'stlar Madinada, 10 kecha Makkada bo'ladi. O'zbek milliy taomlari beriladi. Ayollar alohida ovqatlanadi, erkaklar alohida. Peshingacha ayollar ovqatlanmasa, peshindan keyin bemalol erkaklar kelib ovqatlanib oladi. Aytib o'tilgandek, Madinada 2 mahal, Makkada 3 mahal. Xudo xolasi ko'ngil to'q qilar. Va xonalarni ham aytib o'tadigan bo'lsak, u yerda o'sha Bangladeshlik bolalar mehmonxona xizmatchilari bo'ladi. Ular o'zbekchani pashti bilishadi. Ancha-muncha o'zbekcha gapirsalar bemalol murojaat qilib muammolar hal qilsa bo'ladi. Yotoqxonalar ham ozoda, pokiza, issiq suv, suvak aytmoqchi, sovun beriladi, shampun beriladi, sochiq yuzga alohida, badanga alohida, oyoqqacha alohida qilib, chiroyli qilib beriladi. Uyadan ko'ngil to'q qo'yiladi. Sizlar faqat bu yerdan ketadigan zubnaya pasta bilan shotka olinglar, chunki uyada qimmatroq ekan. Nisbatan qimmatroq. Shuning uchun zubnaya pasta bilan shotka olsa, qolgan hamma narsasini mehmonxona o'zi chiroyli qilib beradi. Har bitta mehmonxonani o'zining avtobusi bor. Masalan, mehmonxonangizdan haramgacha bo'lgan masofa agarda bir 800 metr, 1 km bo'lsa, avtobuslar 20 turga yetdi, umuman o'chmaydi. Tashqarida jazirama issiq bo'lsa ham, lekin avtobusning ichi konditsionerlar bilan muzlab yotibdi. Va yana bitta narsa, eng asosiy narsalardan biri do'stlar, sizlarga tavsiya qiladigan ustingizlarga, boshingizlarga qanroq shapka yoki da nima deydi, jemperchami yoki da biror bir sportivkami ololinglar. Sababi haramga kirganda hamma 5 mahal xudo xolosa borib u yerda ibodat qiladigan bo'lsa, konditsionerlar shu darajada isiydiki, tashqari ochiq bo'lsa ham ichkari shunaqa muzdoq bo'ladi. Ko'pchilik mana issiq sovuq, sovuqdan issiqqa, issiqdan sovuqqa bo'lib, kimdir gripp bo'lyapti, kimdir do'stlar tomog'i og'rib qolyapti kelishga yaqin. Shuning uchun albatta shu narsalarni olsanglar, borib bemalol ustingizlarga bitta jemperchani tashlaysizlarda, joylamoqni solasizlar ekan, maza qilib ibodat qilib kelaverasiz. Yosh katta otaxon, onaxonlar ham bormoqchi bo'lganlarga imkon qadar yoshroq nevarangizmi, bolangizmi, o'g'limi yoki yoshroq bo'lsa farzandingizmi olsanglar, o'zingizlarga yordamchi bo'ladi. Chunki u yerda zinapoyadan tushish bor, chiqish bor, eskalator harakatlari bor, odam ko'p bo'ladi. Shuning uchun albatta yoningizlarga birorta bir yo'ldosh olsanglar,
haligi og'rilarni yengil qilishga harakat qiladi do'stlar. Endi o'zlardan qolar gap yo'q. Hamma yo'qda 50 boshiga ishonib borib olsa, u yoqqa to'g'ri kelmaydi. Chunki 50 bosh o'zi bitta, bu yoqda ziyoratchi 49 ta qaysi biriga qarashdan bilmay qoladi. Imkon qadar mazza qilib ibodat qilib kelaman deydigan bo'lsanglar, albatta. Agar o'zlar jismonan baquvvat bo'lsanglar, bemalol borib ziyorat qilib kelaverasan, menga shart emas deb turib, er-xotin borib kelsalar bo'laveradi. Ha aka, albatta shuna. Xo'p, do'stlar, kelgan Rossiya, Polsha, Germaniya, Koreyadan yozayotganlar ham bor. Bemalol sizlar ham O'zbekistonga kelishlar shart emas. Qaysi davlatda bo'lishingizdan qat'iy nazar, Saudiya Arabistoniga vizalarini qilib beradi, kelib, ota-onangiz bilan birgalikda Arabistonda o'zida uchrashishlar mumkin aeroportda va bitta guruhda bo'lasizlar, o'sha yerda ziyorat qilasizlar, do'stlar. Va keyin yana o'zlari ishlayotgan davlatlarga qaytib ketsizlar bo'laveradi. Yoki O'zbekistonga qaytib kelaverasizlar. Yana qanaqa ma'lumotlar bo'lsa, aka chiroyli qilib nomerlarni qoldiramiz, ha? Albatta. Telegram, WhatsApp, e-maillar bor, murojaat qilaverasizlar. Tojikiston, Qozog'iston, Turkmaniston, Qirg'iziston, boshqa davlatlardan ham kelaveringlar. Muammosi yo'q, qabul qilaveramiz. Imona shu O'zbekistonda xalqaro Toshkent xalqaro aeroportidan uchib ketib, maza qilib ziyorat qilib kelasizlar, akalar. Videoyimiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Yana ham to'liq ma'lumot nomerlarda yana aytaman. Qoldiramiz, telefon qilinglar, ikkilanmasdan. Ayol kishi bo'lsalar ham, hijolat bo'lmasdan telefon qilsalar bo'laveradi, muammosi yo'q. Ayol operatorlarimiz ham bor. Telefon qilinglar. Nima yordam bo'lsa, qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, hamma-hammasini sizlarga beramiz, do'stlar. Xudo xohlasa. Kelinglar, imkon borida, sharoit borida umra ziyoratini amalga oshirib qo'yinglar, do'stlar. Oddigina mana qo'pol qilib aytganda, bitta telefonni puliga deyman. Har doim, do'stlar, bitta telefonni puliga borib, maza qilib ziyorat qilib kelsa bo'ladi. Aka, sizga ham katta rahmat ma'lumotlar uchun. Salomat bo'ling, Mahmud. Xudo xohlasa, Mahmudjon kanalidan oldim deb murojaat qilinglar. Albatta, chegirmalari bor, do'stlar. Oilaviy ko'pchilik bo'lib boraman deganlarga ham sezilarli darajada chegirmalar qilib beramiz. U yoqqa borganda sharoit ham qilib beramiz, do'stlar. Aytib o'tilgandek, standart paketlarimiz bor, komfort paketlarimiz bor, xohlasa lyuks paketlar ham bor. Uyog'i puliga bog'liq, qancha komfort bo'lgan sari shuncha ko'tarilaveradi. O'zlaridan qolar gap yo'q. Sog' bo'linglar, o'zlari ehtiyot qilinglar, videoni jo'natib qo'yinglar. Albatta, guruhlarga, do'stlarga Telegramdan tashlaysizlarmi, WhatsAppdan tashlaysizlarmi, farqi yo'q, jo'natib qo'yinglar. Kommentariyaga izohlaringizni qoldirib qo'yinglar. Like bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Rahmat. Sog' bo'linglar.